Lekin Allah panah versin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etkerler de ümmetim kıyamet günü 73 fırkaya bölünüp getirdi dediler. 73 fırkaya karay, bittesi 5 vakit namazını okuydu, ruzasını tutadı, Allah deydi. Palvonsuz yürümeydi gen mumun buladı. Hem amel kıladı mumun kıladı gen. Lekin şuna ayarlamaya gepleşken ben. Umuman okutusuz, umuman karayın ki benim eşe azayım khansız yürüyemeyim ben deydi. Tanalı betedi o zaman. Ana cennet haram bo'ladigan narsani bittasi o'sha 73 firqani bittasi bu. Namozini o'qiydi, haj umrasini qiladi, zakotini beradi. Xudoning qudrati bilan ko'ring. Qilayotgan bitta noto'g'ri ishi hamma irimni qiladi. Hamma irim bu bittasi o'sha. Chorshanba kuni tugun oshi ham bo'laveradi, xolvetar ham bo'laveradi, opa momasiga atib ham ovqat ham qilaveradi. Ana qilmagin desa hammasi ham bo'lmay qolyapti, shularni qilmasam yaxshi yurmayman deydi. Agar mazim bo'lmay qolib shu narsadan shu Allohdan boshqaga taom ataganingdan vafot etsang shahid maqomida Hazrat Hamza bilan jannatga kirasan inshaalloh. Demak shunchalik iymonim sustlashib ketarkan-da oxir zamonga borib. Nima uchun biz erkak ummatimiz biz yaxshi yeymiz. Bunaqa dastoxonnichi Eronni shohlari ham ko'rmagan. Bizani zamonimizga kelib oxir zamonning ummati rosa erkak bo'lib ketarkan. Taomi biri kelib biri ketadi. Kiyimi birini tashab birini kiyamiz. Bizani Alloh oxir zamonga yaqin to'kinlikka to'kib qo'yargan shunaqa. Lekin ibodatlari qanaqa bo'ladi deyishganda payg'ambarimiz alayhisalom aytgan ekanlar, oxir zamon ummatimi yishi zo'r, yashashi hashamat. Lekin ibodati taqlid bo'ladi. Ko'rib tursangiz, birovdan ko'rib olib turib yotib turibdi deb o'ylaysiz namozga ham. Birovdan ko'rib turib taqlid qilib masjidga chiqyapti, taqlid qilib haj qilyapti deb o'ylaysiz deydi. Dedilar. Demak, bilingki, mana shu qarayki amallarimiz bilan susligi bilinib qolar ekan. Shuning uchun Alloh panoh bersin. Tug'ilgan kundan. Tug'ilgan kunman, shukrona kunim deysizmi, uni mavlud deb ataysizmi, farqi yo'q, amr ma'ruf deysizmi, o'sha kunda qilasiz. O'sha kun sizga gul, o'sha kun sizga shag'am qadalgan to'rt ko'tarib kelyaptimi? Alloh aytadi, ey bandam, xiyla qilma, xiyla qiluvchilarning eng buyugi men bo'laman, deyapti. Men xiyla qilsam, sen chiqa olmaysan, deyapti Alloh. Qarang, Allohning xiylasida hozir kavsargacha kelsa-yu, oxiri jahannamga kelib ketsa. Boshidan sen jahannamiysan, demayapti Alloh. Ana Allohning xiylasi. Demak, o'sha yubileylar, yangi yillar, yosh navaralarni yetaklab turib, siz tarbiya beryapsiz nasroniyni bayramini o'sha archantegiga borib. Mana bu narsalarni barchasi demak, Alloh panoh bersin, nasroniyni amalini amal tutish bo'lar ekan. Followingga borib o'qitishlar, dam solishlar, uni qarangki, amalisiz yurmasliklar, kun-kuniga atab taom pishirishlar, qabr boshiga borib turib boy etilganda ish qilishlar, ziyoratga chiqqan o'rangan xotinlarni ko'rdim. Ro'mollarni bitta ro'moli yirtib 9 ta xotin hammasini ro'moli bor. Daraxtga boylab niyatini aytyapti. Buni mana ozgina chiqing Toshkent viloyatiga. Ha, barakalla. Bitta ro'moli parcha-parcha qilib umra qilyotgan, ibodat qilib 5 vaqt namoz o'qiyotgan xotinlar. Aksarini so'rasangiz Qur'on o'qiydi o'shalar. Lekin suvga tanga tashab, daraxtga ro'mol boylab qarayki dardini aytadi. Ana qani bu narsa. Oddiy ibodatli xotin bilan kecha gaplashib o'tiribmiz. O'sha onamning klinikaga olib borib gaplashib o'tiribmiz. Mana mana shu doktor meni hayotga qaytardi. Shu doktor meni oyoqqa qo'ydi. Men tan berdim deydi. Ey opa, sizga hayot berganam. Shu dorini sizga singir, shifo qildirganam buyukroq biz bo'ladi. Mana qarang, bir og'iz so'z bilan kufr mujibga kirib ketar ekanmiz-da, kufr mujib so'zlar bo'lar ekan. Bir og'iz so'z bilan kufr mujibga kirib ketib qolar ekanmiz, Alloh panoh bersin. Alloh subhanahu va taolo agar doktorga vakolat berganda, tabibga vakolat berganda dunyoda hech kim o'lmasdi. Birinchi bo'lib podshohlar o'lmasdi. Chunki hamma doktor qulluq qilib, shularning xizmatida turibdi. Lekin insonning umri o'lchangan. Hamma qarayki dard Allohning amri bilan agar qadarda bitilgan shifo bo'lsagina shifo topilar ekan. Demak, qilayotgan amallarimizni barchasini o'ylab qilishimiz kerak ekan. Alloh o'zi panoh bersin. O'sha Makka mushriklarini ham bitta so'zi bo'lgan ekan, payg'ambarimiz alayhissalom oldilariga kelib yetishgan ekan. Ey Muhammad alayhissalom, diningizga kiramiz, qabul qilamiz, rozimiz. Faqat Lut bilan Uzzoni o'rtaga qo'yib turib, Xudoingiz Allohga ibodat qilamiz degan ekan. Ey Muhammadning xudosi Alloh, Lut va Uzzo haqqi, hurmati bizlarni befarzandlarimizga farzand bergin deb so'rarkan o'shalar. Allohdan shunaqa raddiya kelgan ekan, jiddiy qattiq dakki kelgan ekan Muhammad alayhissalomga qaytaring. Alloh deb yakkama yolg'iz banda bilan Alloh qolib, yolg'iz Alloh desa, kesin bo'lmasam bunaqa iymonni kerak yo'q degan ekan Alloh. Va hozir ba'zi hali ma'ruzalarni eshitib qolsangiz, noto'g'ri gaplar gapirib qo'yishadi.
Bir kabirge barıp, şu yotken azizlerini hürmeti soruyorlar. Kabirde yotken de motivasyon alıyorlar degen amr marifle. Yok ona kanarsa. Kabirde yotken bende uzun ibadetini, ahiretliğini kılıp ötüp getip buldu. Siz bilen Allah'ın arasına hiç kim düşünmeydi. Buran da duanı kurduyuz mu? Ey Muhammed, ortaya düşeyim deyip durup başlayan duanı. Yok. Barchasi Allohumma yoki Robbana deb boshlanadi. Yoki Robbi deb boshlanadi. Agar kerak bo'lganda Alloh aytardi, buyuklarning buyugi payg'ambaringiz o'rniga qo'yib so'raylardirdi. Mana. Qabr boshiga boradi, azizlarga aytadi, "Ey Alloh, befarzand bolamni olib keldim. Shunga farzand bersang, bir yoshga to'lganida olib kelib to qurbonlik qilaman qabr boshida" deydi. Qiladi ya. Mamta kokilini qoldirardi bir vaqtda. Lekin hozir bor shu narsa. Oblastlarda, xo'p, viloyatda bor, lekin Toshkentda ham qiluvchilar hali bor. Bir vaqtda qattiq ushadik, mushkul kishot bor dedik. Onalarimiz o'qitishdi, Xudoning o'zi kechirsin. O'zimizni qancha bilmagan paytlarimiz bo'ldi, to'g'rimi? Bitta o'tgan odamni tush ko'rsak, darhol pilichiroq yoqib, xolib etarlar qildik. Ushani qarangki, arvoh xoshi deb atadik. Bitta hali ham mana hayit kunlari ehsonga boring. Jepadnisini toq qo'yish yo'q bo'lib ketgan bo'lsa ham, haligacha tolqonini yuqqasini qiladi uluni. Qiladi. Toshkentda ham qiladi shu narsa. Mana. Endi tafakkur qiling. Shuni arvohoshi, arvoh umidvor, hayitda shundan umid tutadi deb qildingizmi? Allohdan boshqaga atalgan jami narsa ummatim ichiga o't bo'lib, olov bo'lib kiradi deydi. Qo'yman, tolqonni maza qilas deydi. Qarab turaman, o'rangan xotinlar yeb yuvalishadi ushan. Ichiga kirgandan keyin 40 kungacha duosi qabul bo'lmaydi. O'likka atalgan taom. Allohdan boshqaga atab jonliq so'yib qo'yadi. Palonchilarga atab, pirlarga atab bitta qo'y so'ying. Allohga atadim deydi. Qolursa palonch pirlarga atab so'ydim deydi. Bo'ldi. Qip-qizil mushriklik mana mashi bo'ladi. Allohga shirk keltirish shu bo'ladi. Birinchi Alloh deb turib ketidan bandasini qo'yishlik mana shu bo'ladi. Demak, Alloh panoh bersin. Mushkulik shod bor deb chirmashdi. Hatto din kelgandan keyin ham 5 yil 10 yilgacha qancha xotin chirmashdi. Oxir oqibat tushunib yetildiki, 6 marta otinga olib chiqib berib, o'qib bergan deb 7-chisida uyimga olib kelib, haliga otinni o'qitsam, mushkulim oson bo'ladi deb o'yladi. Mushkulingiz bormi, boshingizda g'amingiz bormi, tez mushkul kishot o'qitib yuboring degan gaplar bo'ldi. Kim u mushkul kishot ona? Xo'p, ibodatli ayol bo'lgan bo'lsa, bu ayol. Sadaqasi ko'p, ihsoni ko'p xotin bo'lib, ko'p xalq shuni eshigiga kelib ravo topgan bo'lsa, bu etilgan gap emaski, hamma mushkulni shu xotindan so'rash kerak yoki unga ihson atash kerak degan gap emas. Hatto oddiy qotgan mo'lutingizni payg'ambar alayhisalomga atab qo'yaman siz qabul bo'lmaydi. Atashlik yolg'iz Allohga. Ko'rar ko'zimiz faqat Alloh uchun ko'rish kerak. Berar qo'limiz faqat Alloh uchun berish kerak. Bugun yurib kelayotgan oyog'imiz yolg'iz Alloh uchun yurib kelish kerak. Hatto bolangizni ham bolangiz bo'lgani uchun yaxshi ko'rmang. Alloh haqqi yaxshi ko'ring. Ana. Faqat Alloh haqqi yaxshi ko'rmoqsiz. Ota-onangizga rahmi bekordan bekorga qilmang, tug'gan boqqan shu xotin mana deb. Alloh haqqi Robbim amr etgani uchun, Robbim rizoligi uchun qarayapman deb aytdi. Demak, arzimagan narsaga o'xshaydi, lekin mana shu ertaga kelayotgan yangi yilda ham qanchadan qancha mu'min musulmon adashib qoladi. Nasıl talashsam? Navaralari xiyobonga olib boriladi, archani tegida aylantiriladi. Voy mu'mina, boshingizda ro'mol bilan nima ish qilasiz deydigan odam yo'q. Kecha ham kelyapti, telefonda kelyapti, urangan ayollar yubiley bo'yotda bir artist chaqirib, o'rtadan chiqmay urangan xotinlar qo'lini ko'tarib o'ynashyapti. Ba'zi xotinlarni eshitib qolaman deb o'ranmagan ayollarga gapir. O'ranganlaringiz bizdan qo'li ko'ylaydi deydi. Ayol kishi o'rnidan qo'lini ko'tarib, o'rnidan turib, qo'lini ko'tarib, davraga tushib, 2 marta aylanganini o'zida shaytonning va'dasi bor ekan. Alloh unga yo'l berib qo'ygan ekan. Shaytonning va'dasi nima bilasizmi? Qo'lini ko'tarib, erkakni nazari tushadigan joyda raqs va xirom qilgan ayolni orqasidan o'zim nikoh qilaman degan ekan shayton. Alloh unga yo'l bergan. Chunki adashyapti, bilib turib qolibdi bu ishni. Anta nomahram erkak turibdi. Qoshini ko'zini suzib o'rtada qarangki, o'ynayotgan ayol biladi uni haromligini. Shuning uchun Alloh aytgan ekan, shayton u ayolni senga topshirdim degan ekan. Mana shaytonni nikohida uyga qaytarkan, hatto shayton bilan birga qarangki tunarkan. Demak, o'ynashlik nomahramning ko'zi tushadigan joyda harom ekanligini bilishimiz kerak ekan. Dastaxon yozmoqmiz. Onamga atadim shu dastaxonni deydi ba'zilar. Diguvchilar bor, ishoning. Bor. Telefon qilib gapirganda gapiradi, tili bilan gapiradi. Onamga atab ihson qilaman deydi. O'sha zohoti telefonda tushuntirishga harakat qilamiz. Onangizga atab ihson qilinmaydi.
Yolg'iz Alloh rizoligi uchun atab ihson qilinadi, savobidan ona izorimni bahramand etsin deb etiladi. Otamga atab qo'y so'ydik, o'tib ketganlar, lekin otamga atab so'ydik shu qo'yida qurbon hayitida kirib kelgan odamni ko'rdik. Tillari bilan aytib turibdi farzand. Xo'p, ilmsizligidan aytibdi. Lekin eshitgandan keyin qaytuvchi ham bo'lishimiz kerakmi? Albatta amal qiluvchi bo'lishimiz kerak. Mana bizani ko'tarib turgan yer qiyomat kuni kelib yetar ekan, Alloh ular bilar edilar. Ular mana shu bidatdan, mana shu shirkdan, kufrdan bir necha bor qaytarilgan edilar. O'sha eshitib turgan paytida men uni ko'tarib turgan edim debdi, yer guvohlikka o'tar ekan. Uni rad eta olmaymiz hech qanaqasiga. Quloqlarimiz tilga kirib olar ekan qiyomat kuni. Men bilan eshitgan. Ko'zlarimiz tilga kirar ekan, men bilan ko'rib turib eshitgan, tinglagan. Lekin u amalda davom etgan deylar ekan. Shuning uchun Allohning bayrami 2 Eidda, 2 Hayitda bayram qilishni uyingizda joriy qiling. Ana bittasi tug'ilgan kunni o'rniga bo'lsin, bittasi yangi yil o'rniga bo'lsin. Shunaqa dastoxonni yasating bolalarim, bugun Allohning bayrami, hayit ayyomi. Kelinglar bugun dastarxonam sizlar uchun, o'yin kulgi ham sizlar uchun. Xatni ko'rsatsangiz, muhayyo qilaman ana shu joyga sayr-i sayohat ham sizlar uchun deylar. Chunki u kuni haqiqiy bayram va qonimizga singisinki shu narsani tushunsin farzandlarimiz ham. Biz Nasroniy bayramida bayram qiluvchilardan emasmiz. Biz alhamdulillah o'zimizni bayramimiz. Vaholanki mu'min uchun bir-biriga hadya berish uchun tug'ilgan kun bo'lish shart emas. Har bir kuningizni bayram qiling xohlasangiz. Har bir kuningiz. Allohi bugun tongi chiroyli otganidan, jismim salomat shaqqa yetib kelganidan, ey azizlar chiroyli yuzingizni ko'rib turganimdan shuni o'zi men uchun katta bayram. Shu bugun sizga hadya bergim keldi, sizni xursand qilgim keldi, sizga tuhfa ulashgim keldi. Bo'ldi, buning uchun kimdir yubiley qilish shart emas. Buning uchun yangi yil bo'lib archani tegi sovg'a terishimiz shart emas. Alloh subhanahu va taolo shu yaxshiligini nasib qilsin. Shunaqa iymoni kuchli ayol, shunaqa iymoni qo'rg'onni tutadigan bir buvi bo'linglarki, tug'ilgan kunda olib kelsang, olib kelmay qo'ya qoling, bolalaringizni o'rgating shunga. Va farzandlaringiz sekin-sekin sizga qarab qarayki, intiladigan zurriyotga aylansin. Har jumani bayram qilinglar. Har hayitni bayram qilinglar. Xohlagan bir kunni bayram qilinglar. Arafalarni bayram qilinglar. Lekin uning uchun qarangki, Nasroniyni bayramini bayram qilmaylik. Alloh subhanahu va taolo shundan asrasin. Demak, mana shu viloyatlardagi BBC shanba, mana onam bilanlar, BBC shanba, BBC chorshanba, mushkul kishotlar, mana hozir Toshkentda ham bo'lgan shu narsalar sekin-sekin yo'q bo'yapti. Alhamdulillah. Lekin vaqtida shu narsani qilganimizda qilganimiz uchun Allohga tavba qilib yurishimiz ham kerak ekan. Bir vaqtda qildi-yu Allohni o'z kechirsin deb qo'ygan bilan bo'lmaydi. O'sha gunohni yuvish uchun bir kun nafl roza tutib tavba qiling. O'sha vaqtda bilib-bilmay qilgan amallarimizni gunohlari uchun quruq Xudo kechirsin emas. O'zingiz oldingizga qo'ying. 10 mingta tavbani o'zimga imt qarangki vazifa qildim deb qo'ying. Nazr qiling. Alloh 10 ming dona istig'forni sani yo'lingga qarangki, etib sani rizoliging uchun 10 mingta istig'for qarangki, Alloh rizoligi uchun etaman, shuni o'sha avvalgi gunohlarimga mag'firat etsin deb so'raylik. Robbil alamin o'zi kechirsin. Qancha tonglar saharda o'tib ketdi Ramazonda. Qancha shomda iftorlar o'tib ketdi. Bilmagan vaqtlarimiz bo'ldi. Men aytaman o'sha vaqtlarda Ramazon qaniga g'arib kelib qanaqa g'arib qaytib ketar ekanlar, bir ikkita qariya tutmasa, o'sha paytda Ramazonlarda men ro'zadorman deguvchilar bo'lmagan. Chunki tuzum shunaqa bo'lgan. Tuzum shunaqa bo'lgan. Hali odamlar aytadi-yu, maktabga kirsang suv ichirib kirgizgan, ishga borsang ishxonada qarangki suv ichib eshigingdan o'tkizgan. Ana shularni tavbasini bilamiz. Tuzum shunaqa, lekin bo'ylimizdagi tavbasini qilib qo'yishimiz kerak ekan. Mana hozir umraga boryapti odamlar, hajga boryapti. Telefonda keladi, Barnoxon biz falon joydamiz, piston joydamiz. Avvalan boshi bir narsani aytmoqchiman. Haj bilan umraga inson zoti suratga tushish uchun bormaydi. Mana shu gapni juda ustozimiz ham ko'p gapiradilar. Tosh oldida ham selfi, Arafat tog'ida ham selfi, hamma joyda selfi, tosh otarda ham selfi, boshqasida ham minoda ham selfi. Azizlar, yerga borgan odam shunaqa bo'lib borsinki, Xudoni bir g'aribi bo'lib borsin. Uni telefoni ham yo'q, uni tafakkur qiling, orqasida fitna qilayotgan bordi keldini talab qilayotgan bola chaqasi ham qudandasi ham yo'q. Bir g'arib oq matoga o'ralgan mahshar maydonida uyg'onib faqat o'zini joni uchun javob beradigan, hech kim asqotmaydi bugun menga deydigan qiyomat maydonidagi bir inson kabi borish kerak ekan. Siz etga borgan paytingizda o'sha 10 kun 15 kun ichida shunaqa chiroyli tavba qiling. Ko'zlaringiz yig'lab mazza qilsin. Vujudingiz Allohga tavba qilib ossin. Qadamlaringiz Allohni tavbalariga yurib turib qavarsin. Shunaqa bir onadan tug'ilgan deb poklanib keling. Ilgarigilarning umra haji shunaqa bo'lgan ekan-da.
Hac bilen umrege barıp giden adam çöp bulup, kup yığılagenden kuzlarına kora yollar çöp kalıp giden iken. Şunu çünem ki geneden ki Allah etken iken. Onadan pakılengen de ikildi hac kılıkçılar. Vafat etip kalsan, hac kıp giden adamı karayı. Hazreti Umar şuna vafat etken ikenler. Ahirge haclarını kıp gidenlerden ki kup yaşama giden ikenler. Abu Lu'lu'a digen karayın ki kafir, uşu namazda, bomdat namazda türgenlerde, ben aşağıda ikkige acirelgen bıçağı bilen üçlerge zahar sürtülgen halde şu namazda türgenlerde kızıl öngeçlerge arkadan karenki cerahat verip soyup deşegenigen. Kudanın kudretini koruyun. Hacdan yenge kegele, hali günah kılıp ulgürme gele, bunge hadis boreken. Hacini yenge kılıp, üyüge kayıtıp, hali günah kılıp ulgürmesinden Allah'ın huzuru ge, ravanı bulup, canları kabz etilgen bendeler, uşa haccı hali, pakligi bilen Allah'ı yolukurlar. Ve inşallah onge kıyamet günü şefaat var eken. Ve Peygamber aleyhisselam etken ekele, hac bilen umranı kısayız, ketme ket kılışke hareket kılayım. Demege, temirçini baskanı zengilegen, temirini gubarını kanda yuvup yaraqletken ekebi, hac bilen umra ketme ket kılıngeni de, ümmetimden günah, keserlikler şundayı ket kazaladı degen ekele. İki de ağırlık, bittesi keserlik, bittesi günah ket kazalarken. Allah müyesser kısın, kaçan ket kazaladı, boyu yetkenim deyin, kalpten tavba kılıp barıp kayıtsak git kızılarken. Yol var az, hakiki Allah kuradı sizi dünyadan uzulgenizi. Koyunizde sığım yaptı, oşa telefonam, bardı geldiyem, dokunam, işin arası sığım yaptı. Canizden başka hemen arası barıp kayıtıp geziz, yurtizde. Fakat yığılavaz, fakat tavba kıvaz. Şunaka nasuha tavbası çıkvattı, kuzlarizden şunaka kıvattı ki, yığılagenizler, hız kıvaz, ikide yelkizden 10 kilo günah tokulup yengilleşmatgenizi sezvaz. Canım fida olsun Rabbim, hazır şiddet eğer canım kabz edilip senge yoluksam, inşallah günahlardan farık olgen halette, onadan tuğulgen de yüzleş nasip kısını dua kılış gereken. Hacda vefat etken kimsenin hacı kabul olgen bulsa, Peygamberimiz aleyhisselam etken ekele, hacdan cennetten başka narsamaz onun mükafatı degen ekele. Bana kuzeyle bile kuresele, nişte cenazan ap keledi. Baytullah ke, umrede, hacde, nişte cenazanı keltiredi. Allah subhanahu wa ta'ala uşanı yotken, tabutta yotken bendelerin niştesinikini kabul kıldı. Niştesi şunu da kip gitti uşa selfie bile. Onu Allah biledi, kıyamet günü bilemiz onu. Lekin, bayi etken de hacı kabul, günahı mağfiret etilgenler, ölgen bilse, vefat etken bilse. Merresi cennet buldu bilemini inşallah. Allah subhanahu wa ta'ala şu rahmeti nasip etsin. Ve lekin şuna güzel bir niyetli kimseler buladı ki, üyüde oturup ben, hayotida borib kelayotgan qadami hajga teng bo'lgan insonlar bo'ladi. Yurtida turibdi, shahar darvozasidan chiqmadi. Lekin umr bo'yi qilayotgan yaxshiligi hajga teng bo'ladi. Kasal ko'rib qo'ying, ey azizlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ummatlaridan, sahobiy ikromlardan birontasi kasal ko'rmasdan turib qarayki kun bottirmas ekan. Saharda payg'ambarimiz alayhisalom masjidga kelib so'radilar. Bomdod namozini qarayki o'qib bo'lib. Qani qaysi biringlar ichinglarda bugun dedilar. Şu bomdodga yetib kelguncha Allohga tavba qilib, kasal ko'rib, qarangki yetib keldinglar deganda har gal birda u birda bu banda bo'lar ekan-u, lekin har gal biror marta xilof qilmasdan kasal ko'rib, bomdod kecha kasal ko'rib bo'ladigan ummat Abu Bakr Siddiq bo'layotganlar radhiyallohu anhu. Har bitta sahobalarini bittadan kasallari bo'lgan yotiqlik. Hazrati Umarni borib, tayini tozalab, yub qarab keladigan bitta yotiqlik kasallari bo'lgan. Har kuni 2 mahal, 3 mahal ibodatdan, xalifalik ishlaridan tafakkur qiling. Hozirgi podshohlar bitta davlat podshosi bo'lsa, Hazrati Umar 10-20 talab davlatni bitta o'zlari xalifa bo'lib boshqarib turgan podshoh bo'lganlar. Qo'llarini uzatsalar, arab diyorlaridan Azerbayjongacha, qarangki Erongacha yetadigan darajadagi podshoh bo'lganlar. Lekin kuniga 3 mahal yotuvli kasali tiyin tozalaydigan odam bo'lganlar. Abu Bakr Siddiqda bo'lgan yotuvli kasal Hazreti Rasulullah'ta bugün sallallahu aleyhi ve sellem'de yatuğulun keser. Hatta o şey kargıydıgen Yahudi kempirliki de kare Allah'ın merhametini koruyun. Yahudi kempir vefat etipti. Vefat etipti yok kitlerden sahabaları barıp uzları karenki vasiyet kıp gitken barıp şu kempiri teyin tozalap durgun bendeki garip bulmasın ağırlaşıp kaldım digen sahabaları gelip tozalese kimsen digen eken kuzu kor kempir. Kollarını şunu da uşaptırıp kimsen digen eken. Kalbi ağrımasın deyip durup ben Muhammed ben degen eken haligi adam. Yani adamlar gitti, dastan bop gitti bu kemper demesin deyip durup ben uşu Muhammed ben degen de yok degen eken haligi kemper.
Uning qo'llari mayin, uning harakatlari yumshoq va qalbi o'ta rahimli, tillari, so'zlari o'ta shafqatli edi degan ekan. Qarg'agan boshlaridan har ibodatga ketayotganlarda oynasidan axlat adaradigan yahudi ham iymonga kelardi nimadan? Shafqatdan, azizlar. Ey islom shunaqa go'zal bo'lsa men nega musulmon emasman? Ey Muhammad vardi o'sha gapiram. Va Muhammad vafot etdi deganda o'sha sahobiy ikrom larzaga kelib o'sha o'tirgan o'rnida yotiqlik kasal qarayki o'sha kampir titrab yig'lagan ekan.